Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan narxi 3000 dollarga arzonlagan uyimizni ko'rsatib o'tamiz. Uyimiz zal qismi. Bu tomonda спальный. Barcha mebel texnikalari yangi. Siz videoda ko'rayotgan hamma narsalari qoladi. Uyimiz manzili Chilonzor 9-kvartal. Shundoqqina Mirzo Ulug'bek metroga yaqin, Rayhon milliy taomlarning ro'parasida joylashgan. Barcha ishlar sifatli darajada amalga oshirilgan. Bu детский xonasi. Hattoki barcha yuzaki devorlarga утеплённый qilingan. 4 qavatli uyning 3-qavatida joylashgan. Bu tomon oshxona bilan zalni o'rtasini to'sib turgan. Mana shunaqa eshiklar qo'yilgan, hid chiqmaslik uchun. Hamma narsa tayyor, shundoqqina kirib yashaysiz. Bu videoni shunaqa tayyor uy qidirib yurgan tanishlaringizga yuborib qo'ying. Video yoqqan bo'lsa, layk bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bu tomonimiz kirish eshigi, bu tomonda санузел lar.